Bugungi videomizda Sunna Products tomonidan ishlab chiqarilgan ikkita eng mashhur va samarali mahsulot Quvvat Premium va Quvvat Klassik haqida to'liq, asosli va siz uchun eng tushunarli tarzda so'z yuritamiz. Ikkala mahsulot ham tanani quvvatlashtirish, immunitetni oshirish va sog'liqni tiklashda juda foydali, ammo har birini o'ziga xos vazifasi, tarkibi va yo'nalishi bor. Demak, boshladik. Quvvat Premium bu kuchli yog'lar asosida tayyorlangan tabiiy aralashma bo'lib, organizmni ichkaridan tozalaydi, energiya beradi va charchoqni bartaraf etadi. Asosiy tarkibi: 99% foydali yog'lar, vitaminlar A, B1 va E, minerallar selen, magniy, rux va mis. Foydalari: tanani energiya bilan to'ldiradi, asab tizimini tinchlantiradi, immunitetni mustahkamlaydi, qon aylanishini yaxshilaydi, fikrni tiniqlashtiradi va xotirani kuchaytiradi. Bronxit, shamollash, yo'tal holatlarida foydali. Ayollar uchun alohida jihatlari: gormonlarni muvozanatga keltiradi, yoshi ulg'ayganlarda g'amginlik, kuchsizlik, bezovtalikni kamaytiradi, teri, soch, tirnoq holatiga ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Erkaklar uchun ichki kuch va bardoshlikni oshiradi, jismoniy faollik va reproduktiv salomatlikni qo'llab-quvvatlovchi ta'sir ko'rsatadi. Endi esa Quvvat Klassik haqida. Asal va sariyog' asosida tayyorlangan bu mahsulot sovuq mavsumda immunitet pasayganida va ovqat hazm qilish bilan bog'liq holatlarda eng yaqin yordamchiga aylanadi. Asosiy tarkibi: asal, sariyog', 30 dan ortiq foydali modda, A, D, E, C va B guruhi vitaminlari, yog'li kislotalar, lesitin, tabiiy fermentlar. Foydalari: yallig'lanishga qarshi ta'sir, yo'tal, tomoq og'rig'i va bronxitda foydali, immunitetni oshiradi, ovqat hazm qilishni yaxshilaydi, energiya va issiqlik beradi. Bolalar va qariyalar uchun ham mos. Qo'llash usuli: bir choy qoshiqni issiq sutga qo'shib ichiladi yoki och qoringa bevosita ham ichish mumkin. Ikki xil quvvat mahsulotimizning asosiy farqlari bilan ushbu jadvalda tanishib chiqsangiz bo'ladi. Ikkala mahsulot ham o'z o'rnida foydali. Agar siz organizmni chuqur quvvatlantirishni, ichki energiya va bardoshlikni istasangiz, Quvvat Premium siz uchun. Agar siz shamollash, immunitet yoki yo'talga qarshi oddiy va tabiiy yechim qidirsangiz, Quvvat Klassik eng to'g'ri tanlov. Sunna Product sifatli, tabiiy va sinovdan o'tgan mahsulotlar bilan sizning sog'lig'ingiz uchun qayg'uradi.